Janubiy Koreyada bu operatsiyalarni qilgansiz. Ya'ni o'zingiz qilganmisiz o'tda yoki ustozingiz boshchiligida yo umumiy qanaqa qilib o'zi umuman Koreyaga borib qolgansiz? Aynan bu yo'nalish bo'yicha. Janubiy Koreyaga borishimga sababchi bo'lgan ustozimiz bor. Men Sanpida Jafar Murod Mirzahidovich degan ustozimizdan qo'lda o'qib yurgan paytimiz, ular koreyalik bir nechta professorlar bilan O'zbekistonda xayriya aksiyasi o'tkazishardi. Shu xayriya aksiyasiga kelgan 3 ta professordan bittasi men bilan gaplashib, qiziqib, mendan so'radi, o'qish bitirganingdan keyin nima qilish niyating bor? Men aytdim, endi ish qidiramiz, boshqa nima qilamiz desam, agar yana ustingda ishlash niyating bo'lsa, men o'rgataman. Albatta, bor niyat. Shu bilan Janubiy Koreyaga meni taklif qildilar. 25 yoshligimda Janubiy Koreyaga birinchi marta chet elga chiqishim o'shanda bo'lgan. Janubiy Koreyaga borib, shu insonni qo'lida o'rganganman. Bu insonni menga katta qilgan ishlardan bittasi, bilasiz, chet elda ayniqsa o'zbek doktorlarini qo'liga berishmaydi. O'zi qilishiga berishmaydi, ruxsat tegmaydi. Lekin bu professor aytganki, birinchi kundan atrofidagi yosh doktorlarga aytgan, mana Anvar bugundan boshlab bu o'zbek emas, bu karis. Koreyalik bemorlarimga qarasin, koreyalik bemorlarimga o'xot qilsin, operatsiyaga tayyorlasin, shunga o'xshash. Uje men koreyalik yosh vrachlar bilan bir qatorda hamma ish qilishni boshlaganman. Oylar o'tib, ishonchiga kirganimdan keyin professorim operatsiyani o'zlari boshlab berardilar. Bu yog'ini o'zing davom ettirib qoldirardilar yoki teskarisi. Biz boshlab turardik, qaysidir qismiga kelganda kirib, o'zlari to'g'rilab, keyin yana birga tugatib, mana shunaqa qilib ishlaganmiz. Bundan tashqari, bilasiz, oddiy sog'lom odamda bir nima qilishdan oldin meditsina sohasida kadavrda ishlash kerak. Kadavr degani o'lik odamni tanasida trenirovka qilishdi. Bunaqangi o'qishlar bu dunyoda bo'lib turadi. Qimmat. Shuning ham ko'pchilik borolmaydi. Ochig'ini aytay, ya'ni bilaylik, ya'ni doktor, yaxshi doktor bo'lib chiqish uchun umuman nima qilish kerak degan. Misol uchun men Niderlandiyada Groningenda kadavr kursida bo'lganman, Singapurda kadavr kursida bo'lganman, Germaniyada. Bularda o'rtacha agar narxini olib qaraydigan bo'lsa, bitta kadavr kurs faqat o'qishi o'zi 3,5-4 ming atrofida. Demak, borib kelish, yashash rasxodlaringiz bilan bu 7-8 ming, 10 mingga qarab ketadi. Shunaqa. Shuning uchun vrach 7 yil yoki 9 yil o'qishdan tashqari yana o'zini ustida ishlash uchun pul yig'ib yurish kerak. O'sha pulga borib yana o'qib kelish kerak. Xo'p, boya aytdingiz, masalan, teri ko'chirib o'tkazadi deysiz. Kambustologlar ma'lum bir joylaridan terini oladi deysiz. Keyin u joyi qayta tiklab bo'lmaydi deysiz. Misol uchun, kambustolog olib uje ishlatib yuborgan bo'lsa terini. Sizga qo'shimcha teri kerak. Unaqa payt nima qilasiz? Ya'ni qaysi chastdan olasiz u terini? Teri ko'chirib o'tkazishga agar joy qiynaydigan bo'lsa, unda ekspander ishlatishga to'g'ri keladi. Nima edi u? Ekspander sharga o'xshagan narsa. Shardan ancha baquvvat bo'ladi terini cho'zish uchun. Ya'ni, masalan, tasavvur qiling, chandig'i yonida sog'lom teri bor. Lekin biz sog'lom terini olib chandig'i ustiga qo'yadigan bo'lsak, bu yerda teri yo'q. Ya'ni chandig'i bo'ladi. O'sha narsa bo'lmasligi uchun biz sog'lom terini tagiga birinchi etap operatsiyasida ekspanderni joylashtiramiz. Ekspanderda porti bo'ladi maxsus. Nima uchun? U qayta teshilib, ichiga suyuqlik yuborilgan paytda ichidan suv chiqarmasligi uchun maxsus port bo'ladi. Hozir mana birinchisini tushunmadim. Ya'ni bu sharga o'xshagan narsa terini tagiga qo'yiladi. Sog'lom terini tagiga qo'yiladi. Chandig'i kesib ochishingiz kerak bo'ladi. Kesib, terini tagini bo'shatib, karman hosil qilib, o'tga ekspander joylashtiramiz. Yonida o'sha portini u ham terini tagida joylashadi. Hammasini yopamiz. Yaxshilab yutib olgandan keyin har hafta uni ichiga ozgina suyuqlik yuborib, ekspanderni ishiramiz. Qancha ishirganimiz sari teri cho'ziladi. Men ko'pincha homilador ayolni qorniga o'xshataman. Ya'ni homila kattalashgan sari teri cho'zilaveradi.
Xuddi shunaqa ekspander biz qancha ichiga suyuqlik yuborganimiz sari u terini cho'zaveradi. Shunda bemori bir joydan chiqib turadimi u narsa? Qaysi joyga qo'yilishiga qarab, agar boshida bo'lsa boshida chiqib turadi, qornida bo'lsa qornida. Bu katta bo'lib ishgandan keyin terini bizga yetarli darajada cho'zib bergandan keyin ikkinchi etap operatsiyasi bo'ladi. U birinchi o'rinda qarang. Insonni qo'rqitadigan narsa bu og'riq. U hech qanaqa og'riq bermaydimi? Yo'q. Bu faqatgina diskomfort berishi mumkin, shu joyda ishib turgan narsa bo'lgani uchun. Ha, ya'ni boya aytganingizdek ayol qorni ikki qat bo'lganda ham ishganda hech qanaqa og'riq bermaganda, bu ham og'riq bermaydi. Xuddi shunaqa narsa. Og'riq yo'q umuman. Faqatgina shu qancha kattalashgan sari qaysidir noqulaylik bildi beradi. Ha, ya'ni kiyim kiyganda, nimadir qilganda noqulaylik. Lekin og'riq yo'q. Cho'zilgan terini keyin bemalol yon atrofidagi chandiqlarni o'rniga surib, u teri уже sog'lom, elastikligi saqlangan, qon aylanishlari yaxshi, rangida ham o'zgarish bo'lmaydi. Bu eng zo'r teri. Terini o'stiradigan bitta instrument ekan. Terini ko'chirib o'tkazgandan ko'ra ekspander bilan qilgan 1000 marta yaxshiroq. Ya'ni ekspander bilan umuman O'zbekistonda qilishadimi bu operatsiyani? Ekspander bilan biz qilamiz. Endi men eshitganman, boshqa больницаlarda ham ekspander bilan qilishganligisini, lekin juda ham kam. Juda ham kam holatlarda ishlatishadi. Nima uchun? Meni o'ylashimcha, ekspanderni o'ziga yarasha осложнениялari bor-da, asoratlari bor. U asoratlari ko'p doktorlarga, xirurglarga yoqmaydi. Misol uchun, terini qaysidir joyi juda ham yuqalashib ketsa yoki o'sha joyida ekspander botib ichidan qirrali bo'lib qon aylanishini buzsa, o'sha joy yara bo'lib ochilib qolishi mumkin. O'sha ochilib qolsa bo'ldi, o'sha ekspander bilan terini cho'za olmaydi. Bunaqa holatlar bo'lganda xirurg uchun bu yaxshi emas. Rezultatini ko'radi, o'zi xursand bo'lmaydi. Lekin xudoga shukr, bizda bunaqangi holatlar bu ekspander bilan qilish operatsiyasini boshlagan paytimizda bir 3-4 ta bemorimizda kuzatilgan. Lekin oxirgi 3 yilda bu narsa umuman kuzatilgan. Qanaqa qilib bartaraf qilgansiz? Mana birinchi boshlaganingizda bo'lgan ekan, hozirgi paytda yo'q. Ya'ni meni o'ylashim, texnikasi to'g'rilanganmi yoki umuman nima qilinganki, aynan shunaqa operatsiyadan keyingi anaqa deyiladi, effekt deyladimi? Endi meni o'ylashimcha, har gal har bitta operatsiyadan keyin biz o'zimizga yangi xulosa olamiz-da, qaysidir joyini yaxshilash, qaysidir joyida boshqacharoq podxod qilish, vaqt masalasi, qachon terini ishirishni boshlash kerak, qachon buni to'xtatish kerak. Bunaqangi nima deydi, mayda nyuanslari juda ko'p. Значит, bemor bu ekspander bilan qancha vaqt yuradi? Misol uchun qo'ydingiz ekspanderni, u значит kerak bo'lsa oylab, yillab yurish kerakmi? O'rtacha 3-4 oy. Lekin agar bizga ko'proq teri kerak bo'lsa, teri позволять qilsa, qalinligi bemalolroq bo'lsa, biz yana ham cho'zishimiz mumkin. Endi u yerda vrachchi opitiga bog'liqda. Vrach bilishi kerak, qaysi joyda to'xtatish kerak, qaysi joyda yana davom ettirsa bo'ladi. Bu endi terini tortilganini qalinligiga bog'liqmi shunda? Qancha terini cho'zgandan keyingi qalinligiga bog'liq. O'sha, ya'ni terini agar qancha cho'zgani sari shuncha teri ham ancha yuqqalashib boradi, xuddi xamiri cho'zgandek. Shunaqa, u yuqqalashdan tashqari siz o'sha teriga keladigan qon tomirlarini bilishingiz kerak. Sababi biz o'zi shundoq ham chandiq yoniga qo'yamiz-da, uni atrofida yana boshqa chandiqlar bo'lishi mumkin. O'sha chandiqlarning hisobiga u terida qon aylanishi, buzilishi shansi ortadi. Vrach bilish kerak, mana chandiqlarning joylashuviga qarab turib qaysi joydan qon aylanishi yaxshi bo'ladi, qaysi joydan buziladi. O'shani hammasini oldindan hisob-kitobini qilib planlashtirish kerak bo'ladi. Hisob-kitobini olish qancha vaqt davom etadi? Masalan, bemor keldi oldingizga. Qarvoz teri yetmaydi, teri cho'zish kerak. Endi bemor eshitib qo'rqib ketmaydimi? Keyin ekspander qo'yaman, ichingda ishiraman desa? Endi bemorga birinchi navbatda rezultat ko'rsatish kerak. Bizda bir necha yillik opit bo'lgandan keyin bizda operatsiyalarimizning do-после rasmlari bor. Даже operatsiyani oradagi rasmlari bor. Bemorni ota-onasi, ko'pincha bizda yosh bolalar bunaqa holatlar kuzatiladi, ota-onasiga yaxshilab tushuntirish kerak. Nima rezultat kutish kerak, orada qanaqa qiyinchiliklari bor, hammasini birma-bir
nima deydi, chaynab og'ziga solib qo'yish kerak. O'shanaqa holat bo'lgandagina odam ishonch paydo bo'ladi. Bunga masalan konsultatsiya vaqtida 1 soat, 1,5 soat vaqtim ham ketishi mumkin. Bu bilan rejalandi degani emas. Biz faqat qo'yish joyimizni, razmerini o'lchashimiz mumkin, lekin operatsiya vaqtida, ya'ni operatsiyadan oldin bemor yana ko'rib tekshiriladi. Operatsiya vaqtida yana o'ylab operatsiyadan oldin joylashtirilishini, qon tomirlarini maxsus Doppler degan uskunalar bor, shular bilan tekshirib, o'sha operatsiyaning o'zida ham rejalashtirib keyin davom ettiriladi. Tushunarli. O'rtacha nechta etapli operatsiya bo'ladi? Mana masalan, ekspander qo'yiladigan operatsiyalar turi. Bu kuyganni qanchalik kattaligiga va joylashgan joyiga bog'liqmi? Ko'pincha bu joylashgan joyiga bog'liq. Agar chandiq yonida bo'lsa, ikkita etapda biz ekspander qo'yib, ekspander olib suramiz. Agar boshqa joyda, masalan, qo'lini kaftini ustida bo'lsa, unaqa holatda biz masalan cho'g' sohasiga ekspander qo'yib, terini cho'zib, qon tomirini uzmagan holatda qo'liga tikib, keyin yana 3-etapda ajratishimiz kerak bo'ladi. Siz boya aytdingiz, ob'yomiga ham bog'liqmi? Ob'yomiga ham bog'liq, sababi agar katta bo'ladigan bo'lsa-da, bemorlarimiz bor, oldi ko'kragi kuyib ketgan, lekin biz uni yon atrofini orqa tomonidan terini cho'zib olib kelamiz. Unda kerak bo'lsa bir 4 ta, 5 ta, 6 ta etap ham ketishi mumkin. Bunaqa operatsiyalarni qildingizmi? 6 ta, 7 ta etapli operatsiyalar? Menda bemorlarim bor, 15-16-etaplarini qotganlarim bor. Shunaqangi og'ir holatda menga kelishgan, ikkita qo'li yopishib qolgan, tirsagidan badaniga yopishib qolgan, bellari chandiqlarning hisobidan qiyshayib tortib ketgan, oyoqlari tizzalaridan tortib ketgan. Bunaqa holatda biz etapma-etap iloji boricha sog'lom terini saqlab qolgan holatda to'g'rilab borishimiz kerak. Ochig'i bu narsani har gal rejalashtirish juda qiyin. Sababi hammasi qilish kerak. Lekin shu kerak narsani ichidan ham eng kerakligini topib qilishimiz kerak-da. Har doim ham qaror qabul qilish oson emas. Bemorlar ota-onasi ko'pincha aytishadi-da, siz doktorsiz, siz ayting, nima qilishimiz kerak. Bemor ota-onasini o'rniga qaror qabul qilish, birovi farzandi uchun qaror qabul qilish har doim qiyin. Shuning uchun men ko'pincha bemorlarga, ota-onasiga ayniqsa tushuntiraman. Qanaqangi variantlarimiz bor. O'sha variantlardan bittasini birgalikda tanlashimiz kerak deb aytaman. Ya'ni qarorni birgalikda qabul qilish kerak. Vrach men bilaman, bo'ldi deb qabul qilish noto'g'ri deb bilaman. Sababi shunaqangi mana boya aytganimizdek 3 ta etap bo'lishi mumkin. Bemorni bir necha oy davomida shifoxonaga olib kelish kerak, olib ketish kerak. Bemor oilaviy holatini men bilmayman. U tomonini o'ylash kerak. Men operatsiya tomonini o'ylashim kerak. Bu ikkita komanda birlashib ishlaydigan joyda. Endi meditsinada rekord degan narsani endi ishlatmaymiz deb eshitganman. Umuman shaxsiy rekordingiz qanaqa? Mana eng katta qilgan operatsiyangiz qanaqa? Misol uchun nechta katta foizli kuyishmi yoki o'zingiz uchun eng katta qilgan ishingiz qaysi? Agar operatsiyani ob'yomi bo'yicha olib qaraydigan bo'lsak, vaqti bo'yicha eng katta qilgan operatsiyam 15 soat bo'lgan. 15 soatli operatsiyada biz bitta bemor bo'yni yopishib qolgan. Ya'ni u bemor juda katta kuyish bo'lgan, unga boshqa shifoxonada teri ko'chirib o'tkazishgan, oyog'idan qatlandir shilib ko'chirib o'tkazishgan, u ko'chirib o'tkazilgan terilar yaxshi bitmagan. Ya'ni tortib qolgan bo'ynini, bemor pastki jag'ini qimirlata olmasdi, og'zini ochishga qiynalardi. Bo'ynini umuman chapga o'ngga qimirlata olmasdi. Shu bemorni bo'ynini to'liq ochib, chandiqlardan tozalab, terini ajratib, qon tomiri bilan juda katta teri olingan. O'shanda qon tomirlarini ajratib, bo'yindagi qon tomirlariga ulab va ekspander orqali olganmisizlar? Unda biz ekspander ishlatmaganmiz. Sog'lom terisidan olgan. Biz iloji boricha tezroq bo'ynini ochishimiz kerak edi. Shuning uchun biz vaqtdan yutishni o'ylaganmiz. Shunaqa paytda biz terini qon tomiri bilan ko'chirib bo'yniga ulaganmiz.